Rossiya Qozog'iston chegarasi yaqinida chodirlarda qolayotgan 600 ga yaqin o'zbekistonliklar uyga qaytishi mumkin. Buning uchun O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Qozog'istonga rasmiy murojaat yo'llashi lozim. 15 may kuni Qozog'iston Milliy xavfsizlik qo'mitasi mamlakatda karantin davrida cheklangan Qozog'iston davlat chegarasidan o'tish tartiblari o'zgartirilganini xabar qildi. Chet el fuqarolarining Qozog'iston hududi orqali tranziti kelishuvga asosan hal etiladi. Buning uchun xorijiy diplomatlar Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligiga o'z fuqarolarining manfaati borasidagi rasmiy murojaat yo'llashlari lozim, deyiladi Qozog'iston Milliy xavfsizlik qo'mitasining hujjatida. Shuningdek, hujjatda Qozog'istonning bir qator vazirliklari bilan xorijiy diplomatik xizmatlarning Qozog'iston Respublikasi orqali o'z fuqaroligi mamlakatiga tranzit qilishning maqsadga muvofiqligi va imkoniyati to'g'risidagi rasmiy murojaatlari bilan kelishib olishga ruxsat berilishi haqida bildirilgan. Qozog'istonda 16 martdan 11 mayga qadar favqulodda holat tartibi belgilangan edi. Endilikda mazkur qo'mita xorijliklarning ro'yxatda belgilangan vakillari Qozog'istonga qaytishi mumkinligiga oid hujjatni va Qozog'istonga kirishiga ruxsat etilgan toifalar ro'yxatini e'lon qildi. Ma'lumki, Rossiya Qozog'iston chegarasida vataniga qaytish maqsadida yo'lga chiqqan 600 ga yaqin o'zbekistonliklar bir necha kundirki rasmiylarning javobini kutishmoqda. Orenburg viloyati hokimiyati ma'muriyati ko'chada qolib ketgan yuzlab o'zbekistonliklar uchun chodirlar tiklangani va ular 3 mahal oziq-ovqat, dori-darmon va zarur ehtiyoj buyumlari bilan ta'minlanayotganini ma'lum qildi. Shuningdek, chegara oldidagi migrantlar uchun shifokorlar va politsiya xodimlari kunu-tun navbatchilik asosida xizmat qilishayotgani bildirildi. O'zbekistonning Qozon shahridagi bosh konsulxonasi vakillari o'zbekistonlik muhojirlar vaqtincha yashayotgan hududga borib, muhojirlarga bu masala hukumatlar darajasida hal etilgunga qadar kutishlarini aytishgan. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytida chegara oldida qolayotgan o'zbekistonliklarni tinchlik saqlab o'rnatilgan karantin qoidalariga rioya qilishga chaqirgan. Tashqi ishlar vazirligi operativ shtabi Rossiya-Qozog'iston chegarasidagi mavjud vaziyat to'g'risida ma'lumotni har tomonlama ko'rib chiqish uchun respublika maxsus komissiyasiga yuborganini ma'lum qilgan. Qozog'iston tomoni karantin sharoitida xorijliklarning tranziti uchun o'z chegaralarini rasmiy murojaat orqali ochishga tayyorligini ma'lum qildi. Rossiyada ishsizlik va pulsizlikdan qiynalib, uyiga qaytmoqchi bo'lgan migrantlarning vataniga qaytishi masalasini hal qilinishi O'zbekiston tomonida qoldi.